Toshkentdagi jami qurilish mollari bozori. Abdulhafiz mana shu bozorda hammollik qiladi. U hali 17 ga to'lgani yo'q. Abdulhafiz kuniga 20 ming so'm topadi. Pulimni oilamga ishlatolmayman. Oilada 6 ta ukalarimiz. Topgan pulimni yetkazib berish qiyin bo'ldi. Abdulhafizning otasi G'anijon Ahmedov ro'parosa 1 yil oldin O'zbekistonda ta'qiqlangan Hizbut Tahrir partiyasiga a'zolikda ayblanib, 10 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Adam juda qiynalib ketdi. Adam bo'lganlarda og'ir ishlar qilmas. O'zi adam niyatlari mana o'qitish edi. Juda qiynalamiz. Assalomu alaykum. Ye bolam, yaxshi kelibsizmi? Bugun Abdulhafiz oilaning yolg'iz boquvchisiga aylangan. Otasi G'anijon Ahmedov qamalgandan buyon 5 ukasi tarbiyasi, bobosi va buvisi hamda onasining zimmasida qolgan. Bolamdan kelgan ancha azob tortdim bolam. Nima sababdan bolam shunaqa bo'ldi bilmayman. Aqlli, xushli bola edim, sana boqadigan mana cholga qil qiylandiz. Men ikkita oyog'im sindi bolam, 7 oy gipsda yotdi. Endi oyog'imni ishlatolmayapman. Bir yoda o'z insul bo'ldilar. Bizani boquvchi o'sha edi bolam. Ahmedovlar oilasi kechki dasturxon atrofiga jam bo'lgan. Ovqatdan keyin bir yildirki suhbat mavzusi asosan G'anijon haqida bo'ladi. Oilaning eng kichik a'zosi Oyisha dadasi qamalganda endi birga to'lgandi. Hozir u o'z otasini faqat suratdan taniydi. Umid Ahmedova hozirgacha prezidentdan tortib barcha organlarga erini afv etishni so'rab o'nlab maktub yozgan. Fevral oyida yozgan so'nggi maktubiga hali ham javob ololgani yo'q. Umidaning qaynotasi Erkin Ahmedov o'g'lini mamlakat prezidenti afv etishiga umid qiladi. Mani o'g'lim ham prezidentimiz Mirzayev ozodlikka chiqazib yuborishga chin dilimdan so'rayman. Nevaralarimning hammasi yosh. Qaraydigan odam yo'q. Mani o'zim ham pensiyani juda kam olaman, 420 ming olaman. Dori darmonga yetmaydi. Shu o'g'lim menga qarardi, yordam berardi, qatki bo'lsa oborardi doktorlarga. Sizdan iltimos, shu o'g'limni ozodlikka chiqazib yuborsangiz, afv etib yuborsangiz. O'tgan yil prezident Mirziyoyev diniy oqimlar ta'siriga tushib qolgan dindorlarni qayta tekshirish, qamoqdagi dindorlarning oilasi bilan ishlash haqida topshiriq bergandi. Keyinchalik prezident qora ro'yxatda turgan 17 ming musulmondan 16 ming nafari ro'yxatdan chiqarilgani va ko'plar qamoqdan ozod etilganini aytdi. Ahmedovlar oilasi ham prezidentning ayni muruvvatiga umid qilib qolmoqda.